assalomu alaykum xalqaro hayot dasturining o'ttizinchi dekabr soni efirida vashingtondagi studiyamizdan men nasiba tohir suriya hukumati va isyonchilar jumaga o'tar kechasi otishmani to'xtatdi kelishuv shu hafta rossiya va turkiya yordamida erishildi unga bmt tomonidan terrorchi deya tamg'alangan guruhlar jalb qilinmadi bir oy ichida esa taraflar tinchlik muzokaralarini boshlamoqchi sulh kuchga kirishidan bir necha soat oldin suriya hukumatı damashq yaqinida isyonchilar manzillarini jumladan maktab binosini o'qqa tutdi kamida 15 kishi nobud bo'lgan orasida bolalar ham bor rossiya va turkiya rasmiylari payshanba kuni suriyada otishmani bas qilishga kelishilgan haqida e'lon qildi turkiya rahbari rajab toyib erdog'an buni tarixiy bir imkoniyat deb ta'riflamoqda Suriyada akan qon to'kilishini to'xtatish suriyadagi urushga siyosiy yechim topish uchun yaxshi bir fursat bu uni qo'ldan boy bermaylik deydi erdo'g'an rossiya rahbari vladimir putinning aytishicha moskva va anqara sulh kuchda qolishiga kafolat beradi rossiya bu urushda suriya hukumatini turkiya esa muxolifatni yoqlab keladi erdo'g'anga ko'ra turkiya islomiy davlat terrorchilarni yo'q qilishda davom etadi suriya muxolifati vakili ahmad al jarba nazarida turkiyaning suriyaga doir siyosatida tub o'zgarishdir bu turkyadavlat yani uning aytishicha turkiya nafaqat terrorchilar balki oddiy aholi yashayotgan manzillarni o'qqa tutgan hollar yo'q emas sulh ketidan esa tomonlar qozog'istonda tinchlik muzokaralarini boshlash kerak bo'ladi bu arada suriya prezidenti Bashar al-Assad hokimiyatdan ketish niyati yo'q ekanini ta'kidlaydi sulh deydi tahlilchi pavel Felgenhauer, Assad tuzumini mustahkamlashga qaratilgan strategiya

mitriyapervich kroud strayke nomli xavfsizlik firmasi rahbari shu kompaniya bahorda demokratik partiyaning saytiga qilingan hakerlik hujumi ketidan tozalash ishlarini olib bordi right like... demokratik partiyaning saytiga ikki mustaqil to'da hamla qilganini aniqladik deydi u um... har ikkisi rus hakerlari bo'lib kremlga aloqador bo'lgan deydi alpervich buni aniqlash uchun politsiya kabi ish olib bordik deydi u um... just like when you arrive at a jinoyat sodir bo'lgan joyga borib barmoq izlarini qidirasiz va bor ma'lumotlar bilan taqqoslaysiz siz bilgan jinoyatchilarning barmoq izlariga mos keladimi dalillarni tekshirasiz ishlash uslubi avval sodir etilgan jinoyatlarga o'xshaydimi solishtirasiz deydi u crowd strake mutaxassislari hakerlar tanish kodlarni ishga solganini aniqladi bu kodni avval rus hakerlari qo'llagan deydi ular FireEye iy firmasi mutaxassisi nikrosman yana bir sababni keltiradi We see, uh, in activity... hujum moskva yoki sankt peterburg vaqtiga deylik kunduz to'qqizdan beshgacha bo'lgan vaqtga to'g'ri keladi masalan xitoylik hakerlar qilgan hamla bo'lsa odatda xitoy vaqtini tekshiramiz deydi rosman ammo tanqidchilar nazarida vaqtga qarab xulosa qilish doim ham to'g'ri emas bundan tashqari xakerlarning kodini birov o'g'irlab qo'llash ham mumkin kiber jinoyatlar doim mavhum bir dunyo bo'lib qolaveradi deydi ular yakunlanib borayotgan yilda texnologiya jadal rivojlandi o'zi yuradigan mashinalar yo'llarga chiqdi elektr avtomobillar bugun odatiy manzara endi firmalar o'zi yuradigan mashinalar yaratish harakatida bir nechta halokatlarga qaramasdan avtomobilsozlar bu yo'lda astoydil mehnat qilyapti joriy yilda turfa xil robotlar ishlab chiqarildi ba'zilari odamga o'xshaydi ba'zilari jonivorga deyarli barchasi odamga xizmat qiladi ayrimlari hanuz sinov bosqichida boshqalari esa ilm fan tibbiyotda sanoatda hatto koinotda insoniyatga yordam beryapti misol dronlar yaqinda posilkalarni manzilga yetib boshlaydi sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz ana shulardan iborat edi internetdagi sahifamiz amerika ovoz Facebook, Twitter, bizni facebook twitterkuzatib boring amerika ovozining Washingtondagi studiyasidan men nasiba tohir bo'ldim yaxshi dam oling